Ishqilib o'ziga yoqadimi bu tilsimoy degan ot? Bilmayman, yoqsa kerak, indamaydi amaki. Ana yoqmas ekan bunday qilyapti. A nima aytmaysan, o'zgartiramiz. Bugundan boshlab tilsiz qo'ysan. Qaytar deyapti tilsimoy yaxshi ekan. Ha, mujikmisan, bitta gapirdi. Родной mashinada istoriya olaylik. Ve ve olmanglar mashinadagi narsaga, tegmanglar hech narsaga. Ha, amaki video, video. Qanaqa tushunmagan odam. Ha, bo'ldi, tushundim, so'korma. To'xtayman, keyin aka. Assalomu alaykum ona. Sizni yo'qotishdan qo'rqaman. Mendagi o'g'illar qilganingizga rahmat. Assalomu alaykum, it baliq guruhi. Bugun biz yig'ildik. Bizni komandamiz yangi a'zosi aliment to'lamagan chol. Ey, ey, manga qara, ey, chiya bo'rini a'zosi. Mani hech qayerga a'zo qilmang, hozir a'zoyi bolaringni uzatib tashlayman. Mo'matalalarni chiqarib tashlayman o'sha telefon. Telefonni o'chir iflos. Nima degan gap bu? Amir testosteroning tushib ketgan bir hayvoncha simlar qo'yib olasan, bir lishayniklar simini qo'yib olasan. Va ota-onang bir faxrlansa bo'ladigan o'g'il bo'lishgan ham men. Asabimni buzishmasdan. Ye, ye, parimidi hali? Ye, sal, ye, kal. Kechiring amaki. Voy! Tarakan jigar qalaysan? Ey, jonga tegdiysan hamma. Ey, kal, men bilan urushib qo'yaman testosteron pastda. Cho'zla hamma. Bang.